Salom dasturchilar. Agar Laravel va backend haqida foydali kontent yoqsa, like bosing va kanalga obuna bo'ling. Assalomu alaykum barchalarga. Sizlar bilan men Isroil Bazizbek. Bugungi videomizda sizlar bilan Laravelda yangi chiqqan o'sha AI SDK yordamida qanday qilib AI agentlarni yaratamiz va uni qanday maqsadda ishlatsak bo'ladi degan bir kichik example'im bor. Mana shuni ko'rsataman va video davomida mana shunaqa AI agentni yozamiz. Bu haqida qisqacha aytadigan bo'lsam, bu AI agent nima qiladi? Foydalanuvchi bilan gaplashadi, unga qanaqa mahsulot kerakligini so'rab oladi va natijasida oxirida buyurtmani yaratib beradi. Bunga misol tariqasida mana biz yozishimiz mumkin 2 kilogramm apelsin kerak deb yozamiz va natijasini kutamiz. Qaranglar. Men apelsin haqida aytdim va mana bu 4 ta apelsinni menga ko'rsatyapti. Buni qayerdan oladi deydigan bo'lsak, ma'lumotlar bazasiga qaraydigan bo'lsak, mana 4 ta apelsinimiz bor. Bu degani AI to'g'ridan-to'g'ri ma'lumotlar bazasidan oladi. O'zidan o'zi qayerdandir izlab topmaydi. Bizani ma'lumotlar bazamizdan oladi. Xo'p, ko'rasizlar narxlarini 38 ming, 20 ming va hokazo. Bu yerda ham xuddi o'sha narx. Endi men aytaman bunga masalan birinchi raqamdagisi kerak. Xo'p, bu aytayapti 2 kilogramm apelsin narxi 38 mingdan hisoblaydigan bo'lsak, xullas 77 ming bo'ladi deb ko'rsatyapti. Tasdiqlaysizmi deyapti. Kelinglar ha deymiz. Buyurtmangiz qabul qilindi. Xullas buyurtma yaratganligi haqida bizga aytayaptilar. Mana linkini beryapti. Endi men juda ham oddiy link qilib qo'ydim. Endi bu interfeysini o'zingizlar xohlagandek qilasizlar. Ko'rib turibsizlar. Ma'lumotlar bazasidan ham ko'rsataman sizlarga. Mana 21-ID. Produkt ID 1 ga bog'langan. Produkt ID 1 apelsin edi. Mana 38 minglik va quantity 2 ta. Ya'ni 2 ta 38 minglikdan oladigan bo'lsak, demak, o'sha 2 kilogramm to'g'ri keladigan ma'noda. Bizani demak AI agent botimizga nima qilib beryapti? Mana shunaqa buyurtmani yaratib beradi va siz buni xohlagan yo'nalishda, xohlagandek qilib ishlatsangiz bo'ladi. Asosiysi bu yerda o'rganishimiz kerak, bu nima, qanaqa ishlaydi va ichida qanaqa funksionalliklari bor. Va siz buni o'zingiz xohlagandek ideya bilan, xohlagandek yo'nalishda ishlatsangiz bo'ladi. Endi amaliyotga o'tsak ham bo'ladi. Sizlar bilan Isroil Bazbek bo'ldi. Davomini ham kuzatib boringlar. Assalomu alaykum barchalarga. Sizlar bilan men yana Isroil Bazbek. Bugungi videomizda Laravel AI SDK ni kelinglar birgalikda amaliyotda qanaqa bo'lishini ko'ramiz. Bu narsani ishlatib ko'rdim, menga juda ham yoqdi. Buni agar hozirgi paytda nima deydi, 90% loyihaning ichida AI bor va siz ham AI ishlatmoqchi bo'lsangiz, SDK bu siz uchun juda ham qulay. Bu kod yozishga yordam bermaydi. Bu shunchaki nima deydi, userlar uchun, ya'ni ishlatadigan odam uchun bizga AI agent yaratishda yordam beradi. Biz to'g'ri noldan yaratmaymiz, shunchaki bor AIlarni API'sidan foydalanamiz. Ya'ni bu kutubxona AIlarni API'sidan foydalanib bizga nima qiladi? Qulaylik yaratib beradi. Bunga misol Gemini API'sini ishlatishimiz mumkin yoki ChatGPT'nikini, OpenAI va hokazo yoki LLM lokalni ko'tarib olishingiz mumkin. Va hokazo va biza tayyor AI modellarni mana shu AI SDK bilan integratsiya qilamiz, ya'ni Laravel bilan. Ko'p cho'zib o'tirmaymiz. Kelinglar bo'lmasam loyihani amaliyot qismiga o'tib olamiz. Mana bo'lmasam sizlarga loyihani ko'rsatib ketaman. Mani loyihamda demak produkt degan modelim bor va order degan modelim bor. Bizning AI agentimiz bu user shunchaki, ya'ni yozuv ko'rinishida yozadi, tekst ko'rinishida yozadi. Menga masalan 1 kilogramm olma kerak va 2 kilogramm banan kerak deb yozadigan bo'lsa, bizning AI agentimiz uni eshitib, zakazini tasdiqlab, oxirida o'zi nima qiladi? Zakaz yaratib beradi, buyurtmani yaratib beradi. Xuddi shu narsani biz qilamiz va bizga kerak bo'ladi order bilan produkt degan modellarimiz. Bu yerda to'g'ri faqat one to one bo'lib qolgan relationlarimiz. Mahsulot bilan order. Endi oddiyroq qilamiz. Asosiysi siz buni tushunib ola olishingiz. Ya'ni men AI agent bilan AI toolni qanaqa qilib ishlatishni sizlarga ko'rsatib beraman va uni xohlagan yo'nalishda o'zingizga yoqqandek qilib ishlatsanglar bo'ladi. Bizda ikkita model bor. Order status yana ham bor ekan, menimcha buni ishlatilmagan.
Xo'p, database migrationlarimizni ham ko'rishingiz mumkin. Teleskop ham o'rnatib qo'ydim, shu bizni ko'rishimiz kerak. Request qayerga ketyapti, qanaqa tartibda ishlayotganligini ko'rib borishinglar uchun teleskop juda ham qulay. Orderimiz mana shu tartibda mana va mahsulotimiz mana shu tartibda. User bu default user. Bo'lsam ko'p cho'zmaymiz, qani ketdik. Kutubxonani o'rnatib olamiz. Kutubxonamizni o'rnatish juda ham oddiy, mana Laravel AI ni degan kutubxonani o'rnatamiz va biroz sabr qilamiz. O'rnatildi va undan keyin buni providerlarni nima qilamiz? Publish qilib olishimiz kerak. Bu yerda o'ziga kerakli nima deydi, konfiguratsiya fayllarni publish qilib oladi. Buning ichida database ichida migration ham bor va buning ichida ko'rayotgan bo'lsanglar agent conversations va agent conversation message'lar bor. Bu ya'ni har bir yozishmani nima qiladi? Saqlab boradi agar uni nima saqlab oladigan qilib ishlatsak ham bo'ladi, saqlab olmaydigan qilib ishlatsak ham bo'ladi. Agentni buni hali ko'ramiz. O'sha paytda mana shu tartibda saqlab boradi databasega. Va kontekst yo'qolib qolmasligi uchun bu nima qiladi? Oxirgi yozishgan yozishmalarimizni AI ga eslatib boradi. Buni yaxshi tomoni ham shunday, ya'ni AI yozishayotgan odam bilan kontekstni yo'qotib qo'ymaydi. O'sha o'tmishda nima yozishganini yo'qotib qo'ymaydi va nima haqida gap ketayotganligini bemalol bilib oladi. Stub fayllarni bilamiz. Bundan klasslarni namuna olib yaratib beradi komanda orqali. Tool yaratsak bo'ladi, agent, structured agent yoki middleware'lari bor. Xo'p, undan keyin konfiguratsiya faylga kiramiz. Bu joyda AI degan konfiguratsiya fayli bor va bu joyda defaultni o'zi qo'yib qo'ygan modellar bor. Har biri, masalan, default OpenAI bo'lsin, rasm uchun Gemini bo'lsin, audio uchun OpenAI bo'lsin, va hokazo. Va cache ishlatsak bo'ladi. Bu embeddings, ya'ni vector searchlar uchun nima deydi? Bitta narsani qayta vektorlamaslik uchun bu narsani cache'lab qo'ysanglar bo'ladi. Bu narsani bugun biz ko'rmaymiz, biz AI agent yaratamiz. Shuning uchun bu joyda providerlarimiz bor. Bu turli xil AI nima deydi? Providerlari. Mana ko'rayotgan bo'lsalar, Azure bor yoki DeepSeek bor, mana o'zimiz ishlatadigan Gemini bor. OpenAI'lar bor, va hokazo. Bizga nima kerak bo'ladi? Men o'zim Gemini'da ishlab ko'rsatib beraman. Nimaga? Chunki unda tekini bor, tekin modellarni bemalol ishlasak bo'ladi. Xo'p, buni o'rnatib bo'ldik. Endi nima qilamiz? Bitta migratsiya berib yuborishimiz kerak bo'ladi. Bu nimaga deydigan bo'lsanglar, o'sha yangi tablitsani nima qiladi? Database tushirib yuborishimiz kerak bo'ladi. Bo'ldi, kutubxona o'rnatish mana shulardan iborat. O'zi kutubxonani ko'rayotgan bo'lsangiz, juda ko'p narsa ham yo'q. Oddiy konfiguratsiya fayli juda ham oddiy. Endi asosiy ishlarimiz bu agent va toollardan iborat bo'ladi. Endi nima qilamiz? Bu joyda biza keyni olishimiz kerak bo'ladi. Key olish uchun juda ham easy. Men Gemini ishlataman. Agar siz OpenAI ishlatadigan bo'lsangiz, o'zingizda keylar bo'ladigan bo'lsa, olib ishlatsangiz bo'ladi. Google AI Studioga kiramiz. Joyga kiramiz va o'zingizda Google accountingiz menimcha deyarli hammada bor va bu joydan API keys degan joyga o'tamiz va create API key qilamiz. Bu joyda o'zingizlarga nom berasizlar. Masalan, bu yerda proyekt tanlaysizlar. Agar proyekt yo'q bo'lsa, proyekt yaratib olasizlar. Bu juda ham easy narsa. Create key qilamiz. Menga keyni berdi. Men mana 10-marta. Keyni mana bu joyda bosib, demak, bemalol copy qilib olsanglar bo'ladi. Men bu joyga keyni qo'yaman, mana Gemini API key. Bu config faylidan keladi mana. Mana bu joyda providerda ko'rib turibsizlar, mana Nvidia olib keladi deb aytib qo'ygan. Men keyni ko'rsatib qo'yaman. Aslida bu narsani hech kim berishingiz kerak emas. Men shunchaki buni videodan o'chirib tashlayman. Shuning uchun bundan hech kim foydalana olmaydi. Ko'zlarimga e'tibor bermaysizlar, chunki ishdan kelib video olaman. Ko'zlarim osilib qolgan bo'lishi mumkin va qanaqadir energiyam ham o'zimga kam tuyulyapti, lekin va'da berib qo'ydim men bu videoni olishim kerakligi haqida. Shuning uchun ko'zim yopilib qolsa ham ko'raverasizlar, chunki o'zi baribir endi biz qozoqroq odamlarmiz, ko'zim qisiqda. Ochib tursam ham yopuqdek ko'rinishi mumkin, hatto ko'zim ko'ryapti. Xo'p, nima qilamiz? Buni o'rnatib oldik, konfiguratsiyani API keyni olib oldik. Endigi qilishimiz kerak bo'lgan narsa bemalol amaliyotga o'tsak ham bo'ladi. Bu joyda o'zi haqida mana agentlar, bunda ikkita narsa bor. Agent bor, tool bor.
o'zim ishlatib ko'rgan va ikkalasi asosiy narsalar. Nima qilamiz? Bizga kerak bo'ladi, agent nima qiladi? Agent bu suhbatlashadi. Tool bu agent ishlatadigan o'zi tool nima deydi qanaqadir asbob desak ham bo'ladi. Qanaqa qurilma yo'q. U ishlatadigan toolda qisqasi agentlar toollardan foydalanadi. Biz unga ruxsat berishimiz kerak uning uchun. Birinchi bo'lib agentni yaratib olamiz. O'zimizga kerak agent adsan make agent deymiz, mana order agent yaratamiz. Ya'ni bu buyurtma bilan shug'ullanadigan agentimiz bo'ladi. Ichiga kirib qaraydigan bo'lsak, bizga nima ko'rinadi? Birinchi bo'lib instruction degan joyi bor. Bu joyda siz AI ni o'qitasiz, ya'ni prompt yozib qo'yasiz bu joyga. AI kimligi haqida biz unga o'qitib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Har safar o'shanda, demak, biz bunga savol berayotganimizda bu boshida yoziladi va sen shu masalan biz bunga aytamiz: sen meni do'konimda buyurtma yaratib beruvchi agentsan deb yozib qo'yamiz va keyin AI ga bu so'z ketganidan keyin что u biladi, promptga qarab biladi, men demak buyurtma yaratib beradigan agentman. Foydalanuvchilarga bu joyga qancha to'liq yozsak shuncha yaxshi. Chunki tekin AI, ya'ni tekin modelini ishlatamiz. Hozir men ishlataman. Chunki tekin modeli qanaqadir o'ylashi sal nima bo'ladi? Qiyinroq, ya'ni sal sayozroq o'ylaydigan bo'ladi. Tushunish qiyinroq bo'ladi. O'shaning uchun ham bu joyga ko'proq yozishga to'g'ri keladi. Promptni tayyori bor, bu narsani sizlarga qo'yib beraman. Bu narsadan muammo yo'q. Sen meni do'konimda buyurtma yaratib beruvchi agentsan deb yozib qo'yamiz. Hop, tool bo'mbo'sh turaveradi. Kerak emas, message ham bo'mbo'sh turaveradi bu joyda. Conversation so far, ya'ni listini berishimiz mumkin deb aytayapti bu joyda. Conversation juda ham uzoq bo'lib ketadigan bo'lsa deb aytayapti va bu joyda bir nechta interfeyslardan implement olgan. Agentdan, conversationaldan va has tooldan. Ya'ni bular har biri ma'noga ega. Conversational degani nima deydi? Muloqot qiluvchi agent va tool ishlatadi deb turibdi va promptable degan trait ham bor. Buning ichida biz prompt bera olamiz, stream qila olamiz. Stream ham bu juda ham yaxshi narsa. Ya'ni bilasizlar, chatlarga kirib o'zi Gemini'ning o'ziga kirib yozsanglar ham yoki ChatGPT ga yozsanglar ham biroz o'ylanadi, keyin ketma-ket yozishni boshlaydi. Ya'ni birdan hamma tekstni yozmaydi-da, qisma-qism yozadi. Masalan, yozilayotgan paytida qisma-qism yoziladi. O'shaning uchun stream kerak bo'ladi. Buni ham amaliyotda ko'rsatib berishga harakat qilaman. Queue'lari bor, broadcasting bor, broadcast on queue bo'lsa bor, with model failover. Ho'kizo metodlari bor buning ichida. Xo'p, xuddi shuni yozdik. Bo'ldi. Endi buni ishlatib ko'ramiz, kelinglar. Kontroller yaratamiz. Order A kontroller qilamiz va bu joyda kelinglar default ni store deymiz-da. Shu request qabul qilsa. Endi birdaniga berib ketamiz. Masalan, request validate qilib ketaman. Bu joylarini tezlashtirib ko'rib olasiz, xohlasanglar. Bu yerda message, ya'ni user yozadigan messajni beramiz. Required string bo'ladi deymiz. Endi ishlatilishiga kelib ko'radigan bo'lsanglar, qaranglar. Bu yerda ho'kizo mana bitta history'sini beryapti. Ya'ni nimanidir history'si bu joyda. Mana modeli bor bu joyda ko'rib turibsizlar. Ya'ni balki buyurtmalarning history'si kerakdir unga agar berishimiz kerak bo'lsa yoki mantiqdan kelib chiqib bizani holatda kerak emas. Bu uchun bizani AI agentimiz nima qiladi? Buyurtmani yaratib beradi. Unga hech qanaqa history kerak emas. Xo'p. Tool ishlatyapti bu joyda. Bizda tool yo'q, sxema bor. Bu sxema ham juda ham zo'r narsa. Biz bunga yuboradigan ma'lumotimizni buni toolda birgalikda ko'ramiz. Ishlatish jarayoniga keladigan bo'lsak, ikki xil demak uslubi bor ekan. Bittasi static metod bilan, bittasi oddiy obyekt yaratish orqali. Keyin obyekt bilan qilamiz. Xo'p, qo'yamiz. Response deb turib, new deb turib, klassdan obyekt yaratilyapti bu joyda. Bizaniki order agent edi. Order agent. Va orqasidan mana obyektning ichida metodi bor, prompt degan metod bor. Buni ichiga prompt beriladi deb aytilyapti. Biz prompt qayerdan olamiz? Bizga promptni demak user yozadi. Ya'ni requestning ichida message keladi. Va biz buni return qilamiz, response o'zini qaytaramiz.
Mayli, response JSON qilaylik. Response JSON response deb turib qaytaramiz. Qaranglar, agar responsni o'zini to'g'ridan to'g'ri qaytaradigan bo'lsak, butun model, ya'ni qaytargan narsani ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu klass qaytargan narsani. Lekin faqat AI bergan javobni ko'rish xolisida bu yerda type'ini stringga nima qilamiz, almashtiradigan bo'lsak, avtomatik chiqadi deb aytilgan. Mana bu joydan ko'rishingiz mumkin. Mana stringga o'zgartiradi, o'sha payt faqat javobi chiqadi. Bo'lmasam butun obyekt chiqib ketib qoladi. Bo'ldi. Endi bu yoqlari API ga kelamiz. API faylimizda orders bor ekan. Get ekan, bu bizga kerak emas. Route post bo'lsin. Order AI demaymiz. Bu yerda chatni boshlanishi deb aytamiz. Order AI kontrollerini chatni boshlanishi bo'ladi, store bo'ladi. Bo'ldi. Endi postmani ochib olaman, ungacha pauza qilib turaman, hech narsaga tegmayman. Xo'sh, mana menda postmanni ochib oldim. Hozircha API bilan ishlaymiz va iloji boricha harakat qilaman oxirida web ko'rinishidagi chatga olib kelishga. Atak API da ishlasa, bu demak aniq front-endni uni integratsiya qila oladi. Nima qilamiz? Bu joyda ko'rasizlar, qaysi endpointgaligi orders chat start qo'yamiz. Bu joyni ham ko'rishingiz mumkin. Orders qilamiz, chat start bo'ladi. Endi bu joyga promptimizdan yozib ko'ramiz. Undan oldin nima qilishimiz kerak? Adsan serve qilib, loyihani run qilib olishimiz kerak bo'ladi. Yozib ko'ramiz va bu bizga qanaqa error beradi? 401 missing bearer basic authenticate header deb aytadi. OpenAI. Nimaga bunaqa holat bo'ldi deyotgan bo'lsanglar, hop, kiramiz, agentimizga kiramiz. Order agentga kirib ko'radigan bo'lsak, bu nima bo'ldi? Defaultni bu ChatGPT ni ishlatib ketdi, ya'ni OpenAI ni ishlatib ketdi. Mana bu joyda yozilgani bo'yicha. Lekin biz nima ishlatamiz? Gemini ishlatamiz. Xolisizlar defaultni mamliki Gemini qilib qo'yishimiz mumkin, lekin har bir modelni o'ziga nima qilishimiz mumkin? Qaysi AI ni ishlatishini aytib qo'yishimiz mumkin. Bu juda ham katta ustunlik beradi. Defaultni qaysidir AI qilib turib, masalan OpenAI qilib turib, mana bu joyda mana OpenAI bo'lsin, lekin sizda deylik 5 ta nima deydi, agentlaringiz bor, AI agentlaringiz bor va 5 tasi ham 5 xil AI lar ishlashi mumkin. Bu juda ham zo'r narsa. Buni qanday boshqaramiz? Menimcha bu yerda ko'rsatilgan joyi provider qilib topamiz buni. Mana bu joyda provider tashqaridan turib bersa ham bo'ladi deb aytilyapti, yoki-da buni nima deydi? Mana provider support klassning yuqorisida attribut qilib bersak ham bo'ladi bu narsani. To'xtanglar, bu joyda mayli, o'zim yozib ko'rsataman. Attributlar chiqqan. Bu joyga yozamiz provider. Qaysi provider ekanligini aytamiz va buni ichiga provider nomini aytsak ham bo'ladi, lekin buni o'zini nima deydi? Enamlari bor. Shuni ichidan ishlatamiz, kelinglar. Shunda yaxshiroq bo'ladi. Enam ichidan nima deydi? Type qat'iy bo'ladi. Mana kelyapti Gemini. Va endi savol, bu Gemini ni ham mana bu AI ga kiradigan bo'lsak, Gemini ni ham modellari juda ko'p. Mana tekini bor, pulligi bor, qimmati bor, arzoni bor. Men o'zim ishlatadiganim mana bu Gemini 3.1 Flash Lite. Mana shu yaxshiroq, mana ko'rasizlar 500 tagacha request per day, token per minute va request per minute, ya'ni minutiga qancha request yoki minutiga yoki oyiga, men anig'ini bilmayman, lekin mana shuni ishlatsak bo'ladi. Balki minutigadir yoki oyigadir. Xo'p, menda demak limitim bor. Shuni ishlatsak bo'ladi. Endi u nomini qayerdan olamiz deydigan bo'lsanglar, buni nomini ham alohida aytishimiz kerak bo'ladi. Model deb turib, attributdan olamiz va buni ichiga model nomini berishimiz kerak bo'ladi. Model nomini qanday olamiz deydigan bo'lsanglar, masalan, Gemini ni o'zida mana bu joyda AI models, ya'ni buni o'zining endpointi bor, mana. Va oxirida demak o'zingizlarning keylarni qo'yib qo'yasizlar-da, mana. Yuboradigan bo'lsanglar, sizlarga nima qiladi? Modelni nomlarini beradi, ya'ni qanaqa ishlatilish nomlarini. Masalan, bizga kerak, mana bu kerak. Buni ichidan izlab topamiz. Kelinglar birgalikda. Mana preview ekan bu. Faqat shu bor ekan. Mana shuni ishlatamiz. Bu degani, mana bu joydagi
nomini olamiz va mana buni ichiga qo'yamiz. O'shanda demak Gemini 3.1 Flashlight previewni ishlatamiz degani. Yaxshi, endi nima qilamiz? Mana bu promptimizni berib ko'ramiz. AI provider Gemini is overloaded. Bu nima degani? Kelinglar sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Men bekorga teleskop o'rnatmadim. Bu joyda mana ko'rasizlar 200 kelgan, yo mana bu chat startimiz 500 kelgan. Bu joyda kelgan va pastroqda HTTP klient bor, mana client bor. Bu tashqi serverga, qaysi serverga ma'lumot yuborganligi. Ustiga bosib ko'ramiz. Bu nima yuboryapti? Payloadida. Salom, menga 1 kilogramm olma kerak edi. Bu contentni roli user part ketyapti va ichida mana bu text, mana bu narsasi bor. System instruction, ya'ni buni o'zini tanishtiruvi. Endi mana bu joyda kelyapti, ko'rasizlar. Nima kelyapti? Ya'ni Gemini'dan bizga kelayotgan xabar this model is currently, xullas bu model hozir band deb aytayaptilar. Mana qaranglar. Ushbu model hozirda yuqori talabga ega. Talabning keskin o'sishi odatda vaqtinchalik, iltimos keyinroq qayta urinib ko'ring. Bu tekin model bo'lgani uchun hozir bu nima deydi? Odamlar kechqurun bo'lganiga juda ham ko'p request yuborayotganligi sababli bu nima deydi? Band bo'lib qoldi. O'shani hisobiga bizga javob bera olmayapti. Endi men nima qilaman buni bilasizlarmi? Bu videoni olish uchun ertaga xudo xolasa ertalab bu videoni olishim kerak bo'ladi. O'ylashlar mumkin, boshqa model ishlasak bo'lmaydimi deb. Kelinglar men model ishlatib ko'ramiz. Pro kerak emas. Lekin sizlarda pullik model bo'lsa, masalan, pullik ishlab beradi. Chunki u pullik va sizga nima deydi, ta'minlab berishga majbur. Siz uni pulga sotib olasiz. Lekin hozir bizaniki tekin bo'lgani uchun hech kimga biz shikoyat qila olmaymiz. Bunda mana aytayapti, rate limited by AI provider Gemini deb aytayapti. Ya'ni rate limit qo'yilgan. Bizani buni ishlatishga nima deydi? Huquqimiz yo'q ekan. Mana bu joyda yengilroq versiyasi, mana Gemini 2.5, mana buni ishlatib ko'ramiz. Flashni. Mana audio ekan bu. Bu nima? Nomidan g'alati ekanlar. Qisqasi, bu yerga AI'larni qo'yib biz test qilib ko'rishimiz ham mumkin, lekin bunda ham qanaqadir overload berishi mumkin. Yo'q, ko'rib turibsizlar, bizga javob berdi. Qaranglar, endi nima deyapti? Assalomu alaykum, menga buyurtmangiz qabul qilishdan mamnunman. Buyurtmangiz 1 kilogramm olma, sizga qanday turdagi olma kerak deb turib, bizga olmani nima qilyapti? Variantlarini beryapti. Gala, Granny Smith, Golden va hokazo olma turlarini aytdi. Shuningdek, yetkazib berish manzilingizni va qulay vaqtni aytsangiz, buyurtmangiz tezda rasmiylashtirishimiz mumkin deb aytayaptilar. Lekin AI bu joyda nima qilib beryapti? O'zidan to'qib chiqazyapti. Ya'ni u bilmaydi bizani ma'lumotlar bazamizda olma degan o'zi mahsulot bormi, yo'qmi degan narsani u bilmaydi. Buni qanday biladi deydigan bo'lsanglar, biz unga nima qilishimiz kerak? Databasega ruxsat berishimiz kerak. Lekin databasega ruxsat berish, AI ga ruxsat berish juda ham xavfli, chunki u ma'lumotlar bazasiga kira olganidan keyin nima qiladi? To'g'ri, siz permission berishingiz mumkin, faqat get qila ol, faqat olgin, select qila ol, hokazo. Lekin baribir ham xavfli. O'shaning uchun AI tool bor. Mana bu joyda dokumentatsiyasida, demak, toollardan foydalansak bo'ladi. Xo'sh. Tool nima qilib beradi? Xuddi biz nima qilamiz? Oddiy API chiqazib berardik front-endchilarga. Masalan, bu endpointimizga nima qilsin? Body'sida yoki izlash bo'ladi, mahsulotlarni izlash bo'ladigan bo'lsa, parametr qismida query qilib mahsulot izlasang bo'ladi deb turib ularga API chiqazib berardik. Front-endchilar unga murojaat qilib ma'lumotlarni olardi. Toolda ham xuddi shunaqa narsa bo'ladi. AI'lar o'sha toolni ishlatadi. Toolni ichiga biz aytamiz, sen mana bu sxema qismida nima deydi, query yuborsang, masalan, izlash uchun name yuborsang, bu senga sen yuborgan name'ga tegishli bo'lgan mahsulotni databasedan izlaydi va senga ma'lumotlarni qaytaradi deb aytib tushuntirib qo'yamiz va u toolni ishlatadi.
Endi bu qanaqa bo'lishini sizlar bilan ko'ramiz. Hozirgi AI agentimizni mana ko'rib turibsizlar. Savol bersak bo'ladi xohlagancha. Mana masalan menga 2 kg banan kerak mana. Bu joyda nima deydi? Birdan mana bu kontekst hammasini bizga birdan berayotganligi uchun bu vaqt olishi mumkin yoki bu AI tekin versiyasi bo'lgani uchun vaqt olishi mumkin. Nima deymiz? Bu o'rganish uchun menda pullik tarif yo'q edi. Va mana bu yerga kiradigan bo'lsak, ya'ni multi thread emas, single thread bo'lganiga nima bo'ldi? Bizning loyihamiz uxlab qoldi. Mana bunga javob bermaguncha. Mana demak hali javob kelmadi. 36 o'tganda kelgan ekan oxirgi marta. Mana endi javob keldi. Albatta buyurtmangiz qabul qildim. Sizga 2 kilogramm banan kerak. Buyurtmangiz qaysi manzilga yetkazib berish? O hokazo bu bilmaydi. Bizda banan bormi, uni narxi qancha, nima bo'lyapti degan narsalarni bilmaydi. Mana bizda kelgan va o'zi ham 52 soniya oldin va 5 soniya vaqt olgan. 5 soniyami, 5 daqiqami? Yo'q, 5 soniya. Bu joyda ko'rishimiz mumkin. Eshitib klientga mana AI ga qanaqa murojaat bo'lyapti, mana qaranglar. Contents qismida biza yozgan tekst, menga 2 kilogramm banan kerak deb va system instructionda nima ketyapti? Sen meni do'konimda buyurtma yaratib beruvchi agentsan degan so'zimizga ketyapti. Endi tekstda u nima yubordi bizga? Mana bu narsani yubordi. Rol modeli, stop, hokazo, Gemini. Mana bu 2025-yil 9-sentyabr oyidagi demak modeli. Yaxshi. Mana bu joyda rate limit qismida sizlar nima qilishingiz mumkin? AI ni qancha limiti bor, qancha limit ishlatyapti degan narsani ko'rib borishingiz mumkin. Mana biz ishlatayotgan model. Mana bu adashmasam, mana bu joy ishlatilibdi, lekin yoki pastdami? Yo'q, yuqorida bo'lardi agar. Qaysidir modelni ishlatyapmiz, lekin mana bu yerda ko'rsatmabdi. Odatda mana bu kabi ko'rsatadi agar mana bu bo'lmasa. Endi nima qilamiz? Biz bunga endi qo'shishimiz kerak mahsulotlar tool'ini. Ya'ni mahsulotlarni izlash uchun bunga tool qo'shib beramiz. Aytsam make tool search products degan tool qo'shib beramiz. Endi bu yerni ozgina tezlashtiraman, sizlar mohiyatini tushunib oldinglar. Men oddiy ekzemplyar bersam ham bemalol tushunib ketasizlar. Bu joyda bu tool nima qilishini aytamiz. Bu toolda sen mahsulotlarni izlab topasan deb masalan aytib qo'yamiz. Handle qismida nima bo'ladi? Mana bu sxema nimani anglatadi? Qaranglar, sxema nimani anglatadi? Bu xuddi Laravel validatsiyaga o'xshaydi. Masalan, biz bitta endpointimizga nima yuborish haqida validatsiya qo'yamiz, to'g'rimi? Name kelsin, masalan, surname yo familiyasi kelsin, yoshi kelsin, va hokazo password qo'ysin degan. Bu ham xuddi AI dan talab qilinadigan validatsiya. Bu joyga kelinglar, mahsulotning name kelsin deymiz, string bo'lsin, required bo'lsa, masalan, talab qilinadi deymiz va xohlasanglar description berib ketsanglar bo'ladi. Mahsulotni name bo'yicha izlash. Mana biz bunga description berib qo'yamiz, shu aniqroq tushunishi uchun AI. Bizning AI'miz qancha sayoz o'ylasa, demak unga ko'proq ma'lumotni birdaniga berishga harakat qilaman, chunki u tushunishi qiyin. O'shaning uchun unga hech qanaqa savollar qoldirmaslikka va kontekstni to'liqroq berishga harakat qilish kerak. Bo'ldi, handle'da nima bo'ladi? Mana ko'rasizlar, request keladi deb aytayapti. Requestdan biz name shu olamiz. Mana name teng request. Bu mana buga o'xshab ololmaymiz. Bunaqa olib ko'rdim va bu narsa ishladi. Mana oddiy array ichidan olamiz. Endi bizda produkt deb turib, produktni izlab topamiz. Mana modelim tayyor, mana get qilib olamiz. To'xtanglar. Bizning databaseimizga bitta kirishimiz kerak. Qanaqa mahsulotlarimiz bor? agentga kiramiz, orders mana shu edi men databaseim, productsga kiramiz. Mana ko'rasizlar, mana shuncha mahsulotlarimiz bor ekan. Haqiqatan shu database bo'lsa, env kiramiz. Shu. Haqiqatda bor va mana buni qaytaramiz va bunga JSON ko'rinishda qaytarib beramiz. Va bu nima deydi? Ma'lumot bor yoki yo'qligini ham to'liqroq tushuna olishi uchun qaranglar.
Agar deymiz, bu yerga shartli belgi qo'yib qo'yishimiz ham mumkin. Agar produkt bo'lmaydigan bo'lsa, ya'ni yo'q bo'ladigan bo'lsa, bunaqa tartibda qaytarmaymiz-da. Return JSON enkod qilamiz massiv ichida. Masalan, found false, ya'ni mahsulot topilmadi deymiz-da. Buni ham bo'sh berib qo'yamiz. Va aks holatimizda demak JSON enkod qilamiz, found true bo'ladi va mahsulotni array sifatida qaytarib beramiz. Bo'ladi. Bo'ladi. Buni ishlatib ko'rishimiz kerak, natijasini bilishimiz uchun. Endi bu toolni yaratdik. Endi qanday ishlatamiz deydigan bo'lsak, juda ham easy. Agentga kiramiz-da, mana bu joyda tool turibdi. Massiv ichiga shunchaki chaqirib qo'yamiz new search products deb buni chaqirib qo'yamiz. Shunda bu agentimizga mana bu search products degan toolimiz bog'lanadi va request jarayonida, ya'ni ga murojaat qilayotgan paytida mana shu narsani aytadi. Endi mana bu joyda qarang, asosiy order agentimizga kirib, agentsan deb turib, endi biz bunga tushuntirishimiz kerak. Agar foydalanuvchi sendan mahsulot haqida so'rasa, sen darhol mana buni ishlatasan deb aytib ketamiz. Mana search products toolni ishlatasan. Kerak. Mahsulotlar masalan haqida umuman o'zingdan to'qib chiqarma. Faqat ma'lumotlariga tayan. Agar found true bo'lsa, mahsulot bor bo'ladi. Aks holda mana masalan shu tartibda ga prompt yozib qo'yamiz, shu u aniq bilishi kerak nima qilish kerakligini. Qanchalik to'liq bo'lsa, shunchalik yaxshi. Nima qilamiz? 2 kilogramm banan dedim. Kechirasiz, hozirda siz so'ragan banan mahsuloti haqida batafsil ma'lumot topilmadi deb aytdi. Bu nimadan bo'ladi? Xo'p, kiramiz, requestga kiramiz. Qisqasi bu bizning promptimizdan va bu joyda 2 marta request ketdi. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ga 2 marta request ketdi. Xo'p, birinchisida og'oza, buning ichida nima toolimiz bor? Toolning ichida name bor. Name berish kerakligi haqida bu ogohlantirilyapti. Ikkinchi requestimizda esa mana bo'sh qaytibdi. Endi mana sxema ichiga name banan deb beribdi, lekin bo'sh qaytibdi. To'xtang, endi ko'ramiz, query yozilganmi produkt uchun. Mana ko'rasizlar. Mana bu queryni yozgan ekan, lekin bizani nima deydi, toolimiz bo'sh qaytargan. Buni kelamiz, SQL ichiga yozib ko'ramiz. Go. Lekin bu joyda mahsulot bor ekan, lekin nimagadir bizaniki yo'q deb aytibdi. Toolimizda muammo. Yo'q bo'ladigan bo'lsa, mana bu narsa demak, balki mana bu gap mana bunda. Buni get qilib oldik. Name like hokazo va bu narsani qaytardik. Endi yana bir marta berib ko'ramiz.